İlhom, voy ukajon. Shu yerda mana shu yerda. Voy bu, nimalar qilyapsan? Yaxshimisan? Rahmat. Uf, changitvordingni. Keling, opa. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, rahmat. O'zing yaxshimisan? Sog'liqlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Nima bo'ldi? Tunov kunga aytgan gaplarim. Ayol bilan ko'rishdingmi? Opa, ko'rishdim. Lekin negadir ko'nglim o'tirmadi. Hay endi ikkinchi turmush shunaqa bo'ladi deb ukajon. Rahmatli kelinimdan ko'nglingni uzolmagandan keyin boshqa ayollar yoqarmidi? Rahmatlini ham o'tganiga 2 yildan oshdi. Opa, biz qiynalayotganimiz yo'q. Mana jiyaniz qop-qotta qiz bo'lib qoldi. Hamma ishlarni bemalol eplayapti. Uylar top-toza. Ukasiga ham yaxshi qarayapti. Bizga begona ayolni keragi yo'q opa. Eh, ukama. Axir faqat osh-ovqat qilish uchun uylanmaydi-ku inson. Ha, qizingni bo'yi yetib qolgan bo'lsa, ertaga qizingni uzatishing kerak, sarpa-suruq qilishing kerak. Ha, qudandala bilan bordi keldi qilish uchun ham ona kerak. Bollaringni taqdirini o'ylab turib senga uylan deyapman. Tatajon, biz keldik. Voy, o'zim asal jiyanlarim kelib qolishdi. Voy, akajon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingiz. Rahmat, rahmat asal. O'zingiz yaxshimisizlar? Rahmat. O'zingizmisizlar? Va alaykum assalom. Abbosim, yaxshimisan? Sonlaring yaxshimi? Yaxshi borib keldinglarmi? Voy, qara, jiyanlarim ham kelib qolishganini. Ammajon, qachon keldingiz? Voy, hozir yaqinda kelgandim. O'zingizlar yaxshi borib keldinglarmi? Voy, o'zimmi shirinlarim. Oh, oh, oh. Voy, bo'lmasam tezgina uyga kirganda kiyimlarini almashtirsin o'kin, xo'pmi? Tezgina boringlar. Men hozir sizlarga shiringina ovqat qilib beraman, kim birga ovqatlanamiz, xo'pmi? Ilhomjon, sen bolalaringdan xavotir olmagin. Men o'zim ular bilan yaxshilab gaplashaman. Sen shu ishni cho'zmagin. Tezgina shu ayol bilan uchrashganda agar rozi bo'lsang, men darrovgina sovchilikka boraman. Tezlashtiraylik, xo'pmi? Xo'p, opa. Mayli, bo'lmasa ukajon, sen tezgina tushganda yuz-qo'llaringni yuvgin. Men shiringina ovqat tayyorlayman, kim birga ovqatlanamiz, xo'pmi? Bo'la qol. Mana amajon, choni yangilab kel. Voy, kel oqa, o'zimni aqlli jiyanimdan o'zim o'rgilay. Choy qo'yib beraman. Kel. Parizoda gaplarimni yaxshilab o'qitingmi? Qizim, sen mendan xafa bo'lma. Sen ham katta qiz bo'lib qolding. Ertaga uzatilib ketgandan keyin ukang onasiz, dading ayolsiz qolib ketadi. Ammajon, ukam hali kichkina-ku. Uni uzatilganimda o'zim bilan birga olib ketaman. Eh, bolama. O'zga uyning o'z qonunlari bor. Hali u xonadonga ko'nikib ketguningcha yillar o'tadi. Ukang u xonadonga sig'maydi, bolam. Ukingsiz dading yolg'iz qoladi-ku. Dadingni ham olib keta olmaysan-ku. Bo'lmasa men turmushga chiqmayman, ammo. Voy, astag'firulloh, nega unaqa deysan? Har bir qiz kelin bo'lish kerak. Oq ko'ylaklarni kiyib, chiroyli niyatlarda yaxshi bir oilani go'zal malikasi bo'lib yashashing kerak, qizim. Agar sen turmushga chiqmasang, dading oshna oyinlarini oldida buni qizi kasali bormi, bir aybi bormi deb o'ylab qolishadi. Uning orqasidan dadingni ham boshi egilib qoladi, qizim.
Lekin ama siz aytayotgan o'g'il onalar haqida juda ko'p gaplar eshitganman da. Qo'rqyapman ama. Qo'rqma bolam. Hamma o'g'il onalar ham yomon bo'lavermaydi. Agar ukang bilan ikkalangiz kelgan ayollar ham oyjon deb mehrlanib bersanglar, ha uni ham yuragi tosh emas-ku, axir. Uning ustiga men topgan ayol 10 yil yashab ham farzandli bo'lmagan ekan. Tug'magan ekan. Farzandsiz ayol bolani yaxshi ko'radi, qizim. Mayli, ammajon. Yaxshi oyi bo'lsa, men roziman. O'z onajonim ham tayinlagandilar. Nimani, bolam? Ana qizim, yig'lama, gaplarimni yaxshilab eshitib ol. Xo'p, bo'ladi, oyijon. Qizim, bodaman uzoqlarga ketsam, dadang boshqa oy olib kelaman desa, qarshilik qilmagan. Nega unaqa deyapsiz, oyijon? Bizga boshqa oy kerakmas. Sen shunaqa qaysarlik qilsang, men sendan xafa bo'laman, qizim. Meni xatoyimni qaytarmagan qizim. Men ham onam o'lganlarida dadamni uylashiga qarshilik qilganman. Onamdan keyin dadam ko'p yashamadilar siqilib. Balki dadam uylanganlarida uzoqroq yasharmidilar qizim. Shuni o'ylab butun umr o'zimni kechira olmadim. Xo'p, oyijon, hamma aytganlaringizni qilaman. Faqat siz o'lib qolmang, tuzalishga harakat qiling. Xo'p, bo'laman, o'lmayman. Doim sizlar bilan birga bo'laman. Ukangga ehtiyot qilgin. Uni senga, seni Xudoga topshirdim. Hoppa. Qizingni nimaga yig'latib o'tiribsan yana? Hali vasiyat qilishingga ancha bor-ku. Bugun ahvoling ancha yaxshi. Xudo xolisi ko'rmagandek bo'lib ketasan. Qizim, bir yo'l menga yuzday so'rab kelgan. Hop, hozir o'ychim. Xudas, mendan rozi bo'ling. Bolalar ehtiyot qiling. Uylansangiz, bolalarni yaxshi ko'radigan ayolga uylaning. Nasiba, ko'zingni och, Nasiba! Qizim, Nasiba! Nasiba! Boydan beri yig'layapsan. Dilafroz, ichim qizib ketyapti. Senga aytmasam bo'lmaydi. Ayt, o'rtoqjon, nima bo'ldi? Siqilib ketding-ku axir. Dilafroz, amma jonim, dada jonimni uylantirmoqchi. Uyga o'g'il ona keladi endi. Shunga shunchami? Voy, Dilafroz, bu nima deganing? Axir men u ayolni qandayligini bilmayman-ku. Mana meni xolam ham tug'masdan ajrashib ketdilar. Hozir ikkita qizi bor, kishiga tegdilar. Qizlari xolamni juda ham yaxshi ko'rishadi. U seni xolangda, xolangni o'zi yaxshi bo'lsa kerakdi. Men u ayolni yaxshi bilmayman. Sen ham u ayolni bilmaysan-ku, balki onang kabi yaxshi ayoldir. To'g'ri. Men oyimga dadam uylansalar qarshilik qilmayman deb va'da berganman. Lekin baribir g'alati bo'lyapman-da, dugonajon. Sen g'alati bo'lma. Yaxshi niyat qil. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'zi qachon kelarkan voy? Bilmadim. Qani dadam uylanishga ko'nmayaptilar-da. Ammang baribir dadangni ko'ndiradilar. Bilaman buni, Dilafroz. Ammam baribir har kuni bizlarni keladilar. Ammang ham dadangga achinadilar-da. Mayli, qo'y siqilma o'rtoqjon. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mayli, mayli. Sinim, siz ukamni baxtli qilishingizga, jiyanlarimga mehribon ona bo'lishingizga ishonaman. Rahmat opajon. Men qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Faqat qizchani yoshi sal kattaroq ekan.
Mana qabul qilarmikan deb qo'rqayapman. Jiyanim juda ham aqlli, odobli qiz. Rahmatli kelinim juda yaxshi tarbiya bergan. Hech ham xavotir olmang. Bu yog'iga siz bolalarni boshini silab, mehringizni bersangiz, ular ham sizga ko'nikib ketishadi. Harakat qilaman albatta. Bolalar ko'rinishmayapti, balki tanishtirib qo'yarsiz. Kecha bolalarni uyimga olib ketgandim. 3-4 kun menikida yurishsin. Siz ungacha ukam bilan birga bir-biringizga ko'nikib olinglar. Ukam juda ham kam gap. Uni kuygan yuragiga malham bo'ling. Xo'p bo'ladi opajon. Baraka toping. Voy. O'g'rimni o'tiring. Ke ukajon. Yaxshi o'tiribsizlar? Ha, rahmat. O'zing yaxshi dam oldingmi? Rahmat. Ukajon, mana sizlarni ham birlashtirdik, Allohga shukr. Endi bundan keyin faqat xonadoningda to'y hashamla bo'lsin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. G'amilarni ko'rmaylik. Ikkalinglar qo'sha qarib, bolalaringizning rohatini ko'rib yuringlar. Rahmat. Endi menga ruxsat bersanglar, bolalaringizni ham kutib qolishdi. Biroz o'tiring, o'zing yaqinda keldingiz-ku. Men o'zim olib borib qo'yaman. Mayli ukajon. Endi sendan ko'nglim xotirjam. O'z uying, ulan to'shaging deyishadi-ku. Endi sizlar bemalol qolinglar-da, menga ruxsat beringlar. Kelinimga yaxshi gapirgini, xafa qilmagin. Mayli, o'zingizlardan tinib, tinchib o'tirib beringlar. Vaqtroq turib, sizga qayerda nima borligini ko'rsatmoqchi edim. Assalomu alaykum. Yaxshi dam oldingizmi? O'zim sekin-sekin qarab topolyapman. Nonushta tayyor. Ovqatlanasizmi? Yo'q, rahmat. Men ertalab nonushta qilmayman. Shunga o'rganib qolganman. Siz o'zingiz bemalol nonushta qilavering. Bu noto'g'ri. Ertalab hech bo'lmasa bir piyola choy ichib olishingiz kerak. Peshingacha och yurish oshqozoningizga zarar bo'ladi. Sizni hamshira deyishgandi-ya? Darrov sog'lig'im haqida nasihat qilyapsizmi? Albatta. Agar siz ovqatlanmasangiz, men ham shular semayman. Ha, mayli. Unda sizga sherik bo'laman. Yuring, ketdik. Yaqinlashib ham qoldik. Yangi oyingizni ham kutib o'tirgandir. Agar sizlar quloqli bola bo'lsangiz, mehribon, yaxshi ona bo'lib, yaxshi yashaysizlar, bolajonlar. Ammajon, shoshmang. Yedir g'alati bo'lib ketyapman. Voy, nega g'alati bo'lasan? Qani yuroq qo'y, yo'q. Amma, endi biz u ayolni oyi deymizmi? Albatta, oyijon deysizlar. Ammajon, u ayol bizni yaxshi ko'rarmikan? Shuncha gapni uyda senga hammasini tushuntirdim-ku. Nega yaxshi ko'rmaydi? Yaxshi ko'radi albatta. Ayol bizni urmaydilarmi? Nimaga urarkan? Shunda shirin farzandlarni uradimi? Qani kela qolinglar. Assalomu alaykum. O'g'lim, yaxshimisan? Sog'inib ketdimmi? Assalomu alaykum. Assalom, bizim yaxshi keldinglar. Qani bolalar? Bular yangi oyijoninglar. Ismlari Durdona. Sizlar oyijon deb chaqirasizlar. Qani, bir ko'rishib qo'yinglar. Parizoda ko'rishmaysanmi qizim?
Opa to'xtang. Siz ham bolalar yoniga kela qolmadingiz-da. Bolalarga ham hozir qiyin, ularni ham to'g'ri tushuning. Bo'lmasa, nima kerak oyoqlarim bo'shmay qotib qoldi. Boshida shunaqa bo'ladi, ukajon. Ko'ningni og'ritmagin. Hozircha bolalar menikida 1-2 hafta tura qolishsin. Mayli. Durdona. Men sizni bolalarim quchoq ochib kutib oladi deb o'ylagandim. Meni tushuning. Men o'zim uchun emas, shu farzandlarim ona mehriga to'ysin deb ikkinchi marta oila qurdim. Nega meni hech kim tushunmaydi? Axir ona mehri qanday bo'lishini tushunmasam, buni his qilmagan bo'lsam, qanday qilib birinchi marta ko'rgan bolalarimni quchoqlab olaman? Ey Xudoyim, nega ularni ko'rib ona mehri uyg'onmadi menda? Shunchalik yillar davomida yuragim tosh bo'lib ketganman. Endi nima bo'ladi? Ularni yaxshi ko'rib keta olmasam-chi? Unda bu uyda menga qolishga hojat qolmaydi-ku. Faring, nega o'qishga ammangizdan qatnayapsizlar? Ammam shuni xohladilar. Ma'lum vaqt ularnikida turib turar ekanmiz. Dadang uyga yangi oyingni olib kelibdilar-a? Voy, sen qayerdan bilding? Oyim dadamga aytayotganda eshitib qoldim. Ishqilab bolalari o'z onasidek ko'nikib ketsin dedilar oyim. Men ularni ko'rdim. Ammam bizni ularni ko'rishga olib bordilar. Ishonasanmi, Dilafroz? Ularni siymosida o'z onamni ko'rmoqchi edim. Lekin unday bo'lmadi. Men o'z onamni ularni siymosida topolmadim. Odam odamga o'xshamaydi-ku o'rtoq. Xudoyim hammani har xil ko'rinishda yaratgan. Kichkinagina yuzni ichida turli xil ko'rinishlar bo'ladi. Bilmasam, Dilafroz, menimcha men ularni yaxshi ko'rib qololmasam kerak. Unday deyaversang, albatta yaxshi ko'ra olmaysan. Sen o'zingni majburla, yaxshi ko'rishga harakat qil. O'yla o'rtoqjon, boshqa iloging yo'q. Dadang uylanib bo'ldi. Endi u ayol sizlarnikidan ketmaydi. Buni o'zim ham bilaman, lekin ukam ham bormaymiz uyimizga deyapti. Albatta u senga qarab shunday deyapti. Sencha ularni yuzlariga qaramaginda, xuddi oyingga gapirayotgandek tasavvur qilib gapiraver. Shunda balki yaxshi ko'rib qolarsan. Bilmadim, balki sen haqdirsan. Hech kimning onasi bo'lmasin ekan. Juda qiyin ekan, bilasiz. Durdona xon. Lappay. Men ishga bir o'tib, keyin bolalar ko'rgani kiraman. Sal kech qolsam, xavotir olmang, xo'p? Xo'p. Senlab gapiravering, Ilhom aka. Sizlab gapirsangiz, o'zimga ham noqulay, begonadek tuyulyapti-da. Xo'p, yaxshi o'tiring. O'tir. Xo'p, yaxshi borib keling. Endi Durdona xon, uy bilan tanishib chiqamiz. Birinchi o'rinda bolalar xonasidan boshlaymiz. Onasini rasmini shuncha qidirsam ham birortasini topolmadim-a. Nahotki bitta ham rasmi bo'lmasa. Bu nima? Kundalikmi?
Kızım, özümne Pariz odam. Bugün bir yoshga kirdin. İlk bora meni oyi deganingdagi quvonchini so'z bilan ta'riflay olmayman. Ilohim baxtimga umring uzoq bo'lsin bolam. Ona qizim, bugun senga ukacha olib kelgani ketayapman. Endi sen opa bo'lasan. Ukangni albatta yaxshi ko'rib qolasan. Ona qizim, mana bugun maktabga ilk bor qadam qo'yding. Seni xursandligingni ko'rib, ko'nglim tog'dek ko'tarildi. Sen albatta sinfdagi eng a'lochi qiz bo'lasan. Axir sen mening qizimsan-ku. Ona qizim, tez orada yillar g'iz etib uchib o'tib ketadi. Keyin oliygohlarga kirasan, yaxshi go'shangalarga kelin bo'lasan. O'zim senga chiroyli sarpolar yig'aman. Ona qizim, menimcha orzularim armonga aylanadi shekilli. Bu bedavo dard baribir olib ketadiganga o'xshaydi. Ming afsus, seni oq kelinlik ko'ylaklarida ko'ra olmas ekanman. Ona qizim, men uchun baxtli bo'lgin. Asalim, bugun bobong bilan buvingni tush ko'rdim. Ular kutishayapti. Seni erta tashlab ketayotganimga mendan ranjimagin. Ukangni ehtiyot qilgin. Dadangga yaxshi qaragin. Keyin senga bir necha marta aytgan vasiyatim esingda-ya? Dadang yangi oy olib kelaman desa qarshi chiqmagin. Dadang bilan yangi oyingning o'rtasida mustahkam ko'prik bo'lgan qizalog'im. Yangi oyingni ham xuddi mendek yaxshi ko'ringlar. Uni o'gay deb xafa qilmanglar. Chunki meni yuragim sezayapti. Sizlarga keladigan ona albatta mehribon, juda yaxshi ona bo'ladi. Onasiz hayotda yashash qiyin bo'lam. Onasiz qoqilib qolasizlar. Agar onam mendan rozi bo'lsin desang, hamma aytganlarimni so'zsiz bajargin onashim. Dadangni, ukangni senga, seni Xudoyimga omonat topshirdim. Endi mana o'zim gapirgan. Qanday bag'ri keng onaya, ona mehri shunchalik buyuk, ulug' bo'ladimi? Bolalarni baxti, kelajagi uchun sevgan bir umrlik yorini begona ayolga uylanishiga da rozi bo'lsa. Bu daftarning bunchalik dog' bo'lib ketishi uchun onaizorning qanchadan qancha achchiq ko'z yoshlari to'kildi ekan. Singlimmisiz, opammisiz bilmadim. Ammo bag'ri keng ona, siz hech ham xavotir olmang. U dunyolarda tinch bo'ling. Men bolalaringizga siz bergan mehrni davomini albatta beraman. Men sizga va'da beraman. Oyjon, sizni juda ham sog'indik. Ukam ham necha marta sog'inib yig'lab olyapti. Xudo xohlasa hech ham yig'lamaysizlar. Men kelyapman qizim, kelyapman qizim. Rostdan oyjon, kela qoling, faqat tezroq keling oyjon. Oyjon. Bizni tashlab ketmang oyjon. Sizni juda ham kutyapmiz oyjon. Yangi oyjonning ko'ziga tikilib qarasang, meni ko'rganday bo'lasan. Meni ko'zlarimda ko'rasan. Men o'lmaganman. Men oyjonning yuragida yashayman. Sizlarni juda yaxshi ko'raman. Oyjon! Ammam o'lmasin. Ona qiz
Bo'ldi, bo'ldi. Onayni tush ko'rdingmi qizim? Amajon, oyim tushimda men Durdona oyingni qalbida, yurakda yashayman dedi. Sizlar bilan birga bo'laman dedi. Amajon, Nasibaginamni ruhlari sezib dedi. Onayni ruhlari aldamaydi, bolam. Demak, Durdona nasliga mehr berishini onayni ruhi sezyapti, qizim. U endi xotirjam bo'ladi, qizim. Amajon, rostdan ham o'zimni oyim, yangi oyimni yurakda yashab bizni ko'rib turadimi? Biz bilan birga bo'ladimi? Albatta, qizaloqim. Onalar hech qachon o'lmaydilar. Ular doim bar hayot bo'ladilar. Amajon, tong otishi bilan bizni uyimizga olib boring. Men yangi oyimni ko'zlarda o'z onamni simolarini ko'rmoqchiman, Amajon. Uyga olib boring. Xo'p bo'lam. Albatta olib boraman. Nega uxlamayapsan, Durdona? Uxlolmayapman, Ilhom aka. Tinchlik. Yig'layapsanmi? Nima bo'ldi? Kim xafa qildi? Ha. Xotiningiz xafa qildilar. Meni qattiq yig'latdilar. Sen esing joydami? Vafot etgan ayolimdan meni rashk qilyapsanmi? Yo'q. Qanchalik bag'ri keng ayolga uylanganingizga, lekin ming afsuski ular erta vafot etganligiga yig'layapman. Men ularni qizingizga yozib ketgan kundaliklarini topib olib o'qidim. Kundalik? Meni bundan xabarim yo'q edi. Ha, kundalik. Achchiq ko'z yoshlar bilan bitilgan kundalikni o'qidim. Ularni yozganlari meni qalbimda onalik mehrini uyg'otdi. Balki siz ishonmasiz, lekin men bolalaringizni sog'inayapman. Juda ham sog'inayapman. Ey Allohim, o'zingga shukr. Men bolalarim taqdiri qanday bo'lar ekan deb, sen ularga qachon mehr qo'yar ekansan deb kechalar ichlarim yonib ketardi. Boringa shukr, Durdona. Rahmatni menga emas, mehribon ayolingizni ruhiga ayting. Ilhom aka, agar xo'p desangiz, ertalab ayolingizni qabrini ziyorat qilamiz. Qabrlar tepasida ularga bolalariga chin onalik qilishga so'z beraman. Ruhlarini shod qilaman. Keyin borib, opajonnikidan bolalarni olib kelamiz. Maylimi? Yaxshimisan? Oy bu Farizoda, ko'ylagingni chechiroyli. Oyjonni o'zlari tikib berdilar. Shu ko'ylakdan yana to'rttasini tikib beryaptilar. Ukamga ham chiroyli shim futbolkalar tikib berdilar. Surku, yangi oying tikuvchi ekanlar. Ha, tikuvchi ekanlar. Endi men ularni yangi oyi deb emas, oyjon deb chaqiryapman. Oyjonim hamma narsani bilar ekanlar. Kiyim tikishni ham, shirin-shirin ovqatlar qilishni ham, ukol qilishni ham bilar ekanlar. Zafros, ishonasanmi? Ayniqsa oyijonim to'rt pishiriqlarni juda ham shirin qilib pishirar ekanlar. Ha, oyim ham aytdilar. Farizodaning onasi juda ham yaxshi ayol ekan, gaplashganda kulib turar ekan dedilar. Ha, ular xuddi o'zimning onamga o'xshab, doim kulib turadilar. Xadicha, sen ham pishiriqlarni yaxshi ko'rasan-ku? Ha. Yur, Zafros, yur Xadicha, bizlarnikiga oyijonim pishiriq pishirganlar. Oyijoning xafa bo'lmasmikanlar? Voy, yo'q, birato'la oyijonim bilan tanishtiraman sizlarni. Qani, yuringlar, ketdik.
Oyjon, oyjon, shu yerdamisiz? Kelaver qizim. Oyjon, sizni pishirgan pishiriqlaringizni dugonalarimga maqtab, ularni uyga boshlab keldim. Qani, kelinglar. Lafroz, Xadicha. Va alaykum assalom, va alaykum assalom. Kelinglar, kiringlar qizlar. Qizim, sen haqingda juda ham ko'p gapirgan. Ikkalaring begona ekansizlar, ha? Ha, shunday. Juda yaxshi. Qani, shirinlikni olinglar-chi. O'zi juda ham shirin qizcha ekansizlar. Yana buni yeb, bundan ham shirin bo'lib ketmanglar tag'in. Oyjon, dada mukamni qayerga olib ketdilar? Karate sportiga qatnashtirgani olib ketdilar. Voy, zo'r bo'libdi-ku. Oyjon, o'z zamoni shirinlikdan. Men rosa ko'p yedim. Dadang bilan Abbos kelishlariga bitta osh qilaylik. Xo'p, oyjon, xo'p. Boravering. Shirinlik yeb bo'lib, keyin menga qarash vorarsizlar, a? Xo'p, bo'ladi. Oling. Olinglar. Dadasi, sizga gapim bor edi. Nima deysiz bilmadim-u, ammo aytishim kerak. Gapir. Men qizimizni o'qimishli, oliy ma'lumotli bo'lishini xohlayman. Menga o'xshab oliygohda o'qimadim-a deb armonda qolishini xohlamayman. Ona qizim, bu yil maktabni bitirasan. Oliygohda o'qishni xohlaysanmi? Albatta xohlayman, oyijon. Lekin dadam, qiz bola o'qib, shahar olib beradimi deydilar. Yo'q dadasi, siz noto'g'ri o'ylayapsiz. Qizmi, yigitmi, o'qish kerak. Men qizimizni qiziqqan sohasi bo'yicha o'qishini xohlayman. Kim bo'lishni xohlaysan, Parizoda? Kichkinagina bolachalarga o'qituvchi bo'lishni xohlayman, oyijon. Juda yaxshi kasb. Demak, boshlang'ich sinf o'qituvchisi bo'lar ekansan. Men qarshiman. O'qimaydi. Meni baribir o'g'ay o'rinda ko'rarkansiz-da. Shundaymi? Bolamni kelajagi uchun qayg'urishga haqqim yo'qmi? Mayli unda. Hammasini o'zingiz hal qiling. Bundan keyin bolalarning taqdiriga umuman aralashmayman. Oyimni nega xafa qildingiz? Meni karatega borishimni ham oyim xohlagandilar. Agar shu gapni o'z onamiz aytganda ko'ngan bo'lardingiz, dadajon. Xursand bo'lmaysizmi qizingizni taqdiriga o'z onasidek qayg'urayotgan uchun, dadajon? Sizdan buni kutmagandim, dadajon. Oyijon, bo'ldi yig'lamang. Men sizni yaxshi ko'raman. Oyijon, hadeb yig'layvermang. O'qimasam, o'qmasman deb oyijon. Siqilmang. Men yoshligimda farzandlarim bo'lsa, ularni o'qitib, albatta oliy ma'lumotli qilaman deb orzu qilganman bo'lam. Chunki o'zimni dadam ham qattiq qo'l bo'lib, meni o'qitmaganlar. Bir dunyo orzularim qolib ketgan. Maktabni bitirishim bilan uzatib yuborishgan. Lekin men hayotda nima ko'rdim? Faqat xo'rlik, tug'mas xotin degan taqlimatlar bilan kunim o'tardi. Endi bolalarim bor. Armonlarim ular orqali ushalsin deganimda bu ham sarob bo'ldi. Oyijon, siz yig'lasangiz, men ham yig'lab yuboraman. Bo'ldi, qiling oyijon. Bo'ldi. Sizlar yig'lasalaring, men ham yig'lab olaman. Sizlar yutdinglar. Men yutqazdim. Bolalarim uchun shunchalik qayg'urasanu, men xursand bo'lmayman. Faqat bitta shart bilan. Agar bu yil o'qishga kira olmasa, keyingi yil uzatamiz. Ey dada, men hali yoshman. Men aytdim, qo'ydim. Gap shu. Xudo xolasa, albatta kirib ketardi. Ha, keyin yana bir gap.
Obbo, yana nima gap? Faqat o'zim ham o'qiyman demagin. Afsuski, men kech qoldim. Arizoda oliygohga kirish uchun maktabda olayotgan bilim kamlik qiladi. Uni tayyorlov kurslariga berishimiz kerak. Qizimizning kuchini sinab ko'rdim. U iqtidorli. Albatta o'qishga kiradi. Faqat ozroq o'qish kerak. Xo'p, kelishdik. Faqat men bularni orqasida qidirib yurish niyatim yo'q. O'zing topib olasan. Topib qo'yaman surishtirib. Faqat sizning roziligingizni kutayotgandim. Pulni to'lasangiz, ertagayoq o'qishni boshlaydi. Qaray, qachon ulgurding bunaqa ishlarga? Ha, yana bir gap. Voy dod, yana nima gap? Hazillashdim. Namunchoy derazadan qarading. Qizing kelsa kiradi-yu uyga. Hayajonlanibman-da dadasi. Ish qilib oliygohga kirgan bo'lsin-da. O'zim telefon qilsam o'chirilgan deyapti. Oliygohga kira olmaganiga xafa bo'lib, qo'ng'iroq qilmayaptimi-kan deb o'ylayapman. Vahima qilib urmagan. Hozir o'zi kelsa so'raymiz. Ish qilib kirgan bo'lsin-da. Juda bo'lmasa kontraktga kirsa ham mayli edi. Agar kira olmasa sizning oldingizda yuzim shuvut bo'ladi-da. Voy, ana kelyapti. Shashda juda past-ku, kira olmadim ekan, a? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nima bo'ldi, qizim? Dada, sizning aytganingiz bo'ldi. Meni turmushga berasiz. To'rt yildan keyin o'qishga kirdim, oyijon. Tabriklayman. Men ishonardim senga. Tabriklayman, qizim. Tabriklayman. Tabriklayman, qizim. Dadajon, yana bir yangilik bor. O'qishga grant asosida qabul qilindim. Endi kontrakt to'lamaysiz, dadajon. Ye, baraka top, qizim. Mana bu gaping eng zo'r gap bo'ldi. Baraka top, qizim. Men ishonardim senga. Onasi. Endi bir bayram qilamiz. Ovqatingni süz. Bir o'tirib oilaviy mazza qilib, ha? O'tir. Bugun yuvamiz qizim o'qishga kirganini. Bo'ldi, men ishongandim. Baraka top qizim. Omadingni bersin har doim.